Belgidor kanalida xabarlar, suhbatlar va muhim voqealar tafsiloti. Assalomu alaykum mulkdorda xabarlar. Qozog'istonda ro'y bergan dahshatli yo'l transport hodisasida 6 nafar O'zbekiston fuqarosi halok bo'ldi. O'zbekiston va Tojikiston chegarasidagi o'tish punktlari ochildi. Fevral oyida O'zbekistonda mol va qo'y go'shti qimmatlab, kartoshka va sabzi narxi tushgan. Shu va boshqa xabarlar bilan batafsil. Mulkdorda so'nggi xabarlar. Birinchi mart kuni mahalliy vaqt bilan 4:30 chamasida Qozog'istonning Mangistov viloyatida jiddiy yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Tengrinews nashri xabariga ko'ra, Sayotes qishlog'i yaqinida Oqtov-Beynov avtoyo'lida Chakman yuk mashinasi Lada Largus yengil avtomobili bilan to'qnashib ketishi oqibatida Lada Largus haydovchisi va 6 nafar yo'lovchi voqea joyida halok bo'lgan. Voqea yuzasidan Qozog'iston jinoyat kodeksining 345-moddasi bo'yicha tergov olib borilmoqda. O'zbekiston Favqulodda vaziyatlar vazirligi xabariga ko'ra, yo'l transport hodisasi oqibatida mashinada yong'in sodir bo'lgan. Halok bo'lganlarning 6 nafari O'zbekiston fuqarolaridir. Ayni paytda mazkur holat yuzasidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Halok bo'lganlarning shaxsi aniqlanmoqda. 2018 yilning 1 martidan O'zbek-Tojik davlat chegarasi orqali 9 ta o'tish punktlari ochildi. Xususan Samarqand viloyatidagi Jartepa, Jizzax viloyatidagi Qushkent va Uchqo'rg'on, Sirdaryo viloyatidagi Xovosobod, Toshkent viloyatidagi Bekobod, Namangan viloyatidagi Pop, Farg'ona viloyatidagi Ravot, Surxondaryo viloyatidagi Gulbahor kabi avtomobil yo'llaridagi punktlar, shuningdek, temir yo'l chizig'idagi Amuzang punkti ochildi. Bundan avvalroq bahorning ilk kunida O'zbekistondan tiklangan temir yo'l orqali Tojikistonga ilk poyezd kelishi haqida xabar berilgandi. 2018 yilning fevral oyida O'zbekistonda mol va qo'y go'shti qimmatlab, kartoshka va sabzi narxi tushgan. Bu haqda Davlat statistika qo'mitasi hisobotida keltirilgan. 2018 yilning fevral oyida iste'mol bozorida oziq-ovqat mahsulotlari 1.1%ga, nooziq-ovqat mahsulotlar 1.3%ga va xizmatlar narxi 0.7%ga oshgan. O'tgan oyda ayrim oziq-ovqat mahsulotlari arzonlashgani qayd etilgan, jumladan tuxum o'rtacha 10.5, shakar 3, tovuq go'shti 1.3, qattiq pishloq va qandolat mahsulotlari 0.1%ga arzonlagan. Meva sabzavot mahsulotlari orasida olma narxi sezilarli darajada hamda quritilgan mevalar qimmatlagan. Qovoq narxi 1 oyda 10%ga, pomidor 14 va bodring narxi 11.7%ga ko'tarilgan. Kartoshka va piyoz narxi esa mos ravishda 2.7 va 2.3%ga arzonlagan. Mol va qo'y go'shti narxlari 3%ga, tirik va sovutilgan baliq 7.2%ga oshgan. 2019 yildan boshlab tabiiy vinolar ishlab chiqarish litsenziyalari bekor qilinadi. O'zbekistonda 2019 yilning 1 yanvaridan mamlakatda yetishtirilgan uzum navlaridan ishlab chiqarilgan vino alkogolli ichimliklar ro'yxatidan chiqariladi va qishloq xo'jalik mahsuloti sifatida tan olinadi. Bundan tashqari uzum yetishtiruvchilar 2025 yilgacha yer solig'idan hamda O'zbekistonda ishlab chiqarilmaydigan o'simlikni himoya qilish vositalari, materiallar va xom ashyoni kerakli miqdorda olib kirganlik uchun boj pushlinasi bekor qilinadi. Markaziy bankka vino ishlab chiqaruvchilar uchun 5 yillik imtiyoz muddati bilan 7 yilga kredit beradi. Lekin buning uchun kredit oluvchi kamida 100 gektar uzumzorga ega bo'lishi hamda ishlab chiqargan vino konyak mahsulotlarini faqat eman bochkalarda saqlashi lozim. Turkman ayollari 8 martda prezidentdan $11 sovg'a olishadi. Prezident Gurbanguli Berdimuhamedovning 8 mart xalqaro xotin-qizlar kuni munosabati bilan mamlakat xotin-qizlariga beradigan pul mukofoti bu yil 40 manat yoki Turkmaniston Milliy Bank rasmiy kursi bo'yicha 11.4 AQSh dollarini tashkil qiladi. Rasmiy matbuotning ma'lum qilishicha mukofotlar korxona, muassasa va tashkilotlarda mehnat qilayotgan, davlat tomonidan nafaqa va pensiya olayotgan, ishlab chiqarishdan ajralgan holda aspirantura, doktorant va klinik ordinaturada ta'lim olayotgan, Turkmaniston prezidenti huzuridagi Davlat xizmati akademiyasi kurslari tinglovchilari bo'lgan xotin-qizlarga, talaba maktab o'quvchilari va maktabgacha ta'lim muassasalari tarbiyalanuvchi bo'lgan qizlarga berilishi ko'zda tutiladi. Prezidentning 40 manat miqdoridagi pul mukofoti Turkmaniston xotin-qizlariga har yili beriladi. 8 mart xalqaro xotin-qizlar kunini bayram qilish an'anasi 2008 yilda prezident Gurbanguli Berdimuhamedov tomonidan qayta tiklangan edi.
AQSh qirg'oqlaridan suvosti qabristoni topildi. Meksika ko'rfazidagi Amerikaning tub aholisiga tegishli bo'lgan 7000 yillik suvosti qabristoni topildi deb xabar berdi RIA.ru nashri. Ilk inson jasadi qoldiqlari mazkur hududdan 2016-yilda g'avvos tomonidan topilib, Florida arxeologik tadqiqotlar byurosiga suratlari yuborilgan edi. Shundan keyin g'avvoslar 6,5 metr chuqurlikka sho'ng'ib, inson jasadi qoldiqlariga, artefaktlarga va bosh qo'l suyaklariga duch kelishdi. Ular eramizdan oldingi 5-chi asrga tegishli ekanligi aniqlandi. Tadqiqotchilarning fikricha, mazkur joy ilgari qabriston bo'lgan. Vaqt o'tishi bilan u suv ostida qolgan, tuproqning yaxshiligi tufayli jasadlar yaxshi saqlangan. Siz Mulkdor sayti uchun tayyorlangan audio xabarlar bilan tanishdingiz. Shu va shu kabi ma'lumotlarni Mulkdor.com sayti orqali o'qishingiz mumkin. Kanalimizni qo'llab-quvvatlash uchun obuna bo'lishni unutmang. Fikrlaringizni qoldiring. Mulkdor.com. Mulkdorlik ozodlik, adolat, farovonlik va kelajakka ishonch asosidir.